Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akibatu l'imuttakîn. Esselatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Banu Nazir Madinada haydaldı. Özlerini kıyan, hıyana tutfeyli. Ondan oval, bir Müslümanlık katıl kılıp, katılını, topşeşiyden boşlatken Banu Kaynıqa Yahudları haydaldı. Yeni Madinada fakat gene bitti. Banu Kurayza Yahudları kaldı. Banu Nazir çıkıp gitti, onlardan ölceler alındı. Yeni bu ölcelerin hükmü ne? Çünkü Banu Nazir'den alıngan ölceler cengü cedelsiz alındı. Cengü cedelsiz alıngan ölce fay deyiler. Cengü cedel bilen alıngan ölce ganime deyiler. Yani eğer ganime olsa, cengü cedel bilen alıngan ölce olsa bu ölcenin beşten biri Allah ve Resulü'ne verildi. Allah ve Resulü'nün hakkı koyan kısmı mukatillerke taksim kılıp verildi. Yani fay cengü cedelsiz oldu. Bunun hükmü ne? Allah Teala bu hakkında Haşr suresinde ayetler nazil kıldı. Allah ve Resulü'nü hakka. Yani Resulullah tasarruf kıladı bu fayda. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ölçelerini muhacirlerge taksim kılıp verişliğini buyurdu. Çünkü muhacirler yurtlarını taşlayıp gelişken, mal mülklerden acilegen, onların hatta bir fakir halat deydi. Banu Nazir'de alınan ölçe muhacirlerge taksim kılındı. Bana Kur'an'da Allah Teala Haşr suresini nazil kıldı. Haşr surası manasını düşünüşlüğümüz fakat yine Banu Nazir gazatını bilgenimizden keyin yine bizge osan boladı. Yani şundan malum boladı ki Kur'an'da katta kısmını düşünüşlüğümüz için sihirat ilmini örgenişlüğümüz gereği boladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sabbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Huvellezî ahracellezîne keferû min ahlil kitâbi min diyârihim li evvelil haşr. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. Osmonlardagi va yerdagi bor narsa Allohga tasbih aytdi. U qudrat va hikmat sohibidir. U ahli kitoblardan, ya'ni yahudiylardan kofir bo'lgan kimsalarni birinchi to'plashdayoq o'z diyorlaridan haydab chiqargan zotdir. Alloh haydab chiqardi ularni. Ey mo'minlar, sizlar ularning chiqib ketishlarini o'ylagan ham emas edingiz. Ular ham o'z Qur'on qal'alarini Allohning azobidan to'sguvchi deb o'ylagan edilar. Shu yerda o'tirib himoyalanamiz deb o'ylashgan edi. Bas Allohning azobi ular hisobga olmagan tomondan keldi va dillariga qo'rqin soldi. Ular uylarini o'z qo'llari va mo'minlarning qo'llari bilan buzurlar. Bas ey aql egalari, ularning ahvolidan ibrat olingiz. Agar Alloh ularga surgunni yozmaganida, albatta ularni mana shu dunyoda qatl qilishlik yoki asir olishlik bilan azoblagan bo'lar edi. Ular uchun oxiratda do'zax azobi ham bordir. Endi nima sababdan yahudlar mana shunday bir xor holatga tushib qoldi? Nima sababdan? Alloh taolo aytadi. Bunga sabab ularning Alloh va uning payg'ambariga qarshi turganlaridir. Kimki Allohga qarshi tursa, bas albatta Allohning jazosi qattiqdir. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi toifa bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi zamonda, qaysi sharoitda yashayotganiga qaramasdan, Allohning diniga dushmanlik qilayotgan odamni bu dunyoda ham, u dunyoda xor bo'lishligida shak shubha yo'q. Allohga va uning payg'ambariga qarshi turganlar xor bo'lishida shubha yo'q. Mana endi quyidagi oyatlarda Müslümanlar nima sababdan xurmo daraxtlarini kesganligi bayon qilindi. Mana aytdik. Janglarda qarilar, ayollar, yosh bolalarga tegilmas edi. Daraxtlar, ekinzorlarga o't qo'yilmas edi, kesilmas edi. Lekin Banu Nazir g'azoti payg'ambarimiz xurmo daraxtlarini kesishlikka buyurdi. Ey mu'minlar, sizlar Banu Nazir xurmo ozorlaridan biron xurmo daraxtini kestinglarmi? Yoki uni o'z poyasida turgan holda qoldinglarmi? Bas sizlar qilgan har bir ish Allohning izni irodasi bilan va u fosiq itoatsiz kimsalarni rasvo qilish uchun bo'ldi. Demak, xurmoni kesishlik Alloh tomonidan payg'ambarimizga buyruq bo'ldi. Shuning uchun kesdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam.
oyatını davomida mana Abdulloh ibn Ubay ibn Salunni so'ziga taalluqli bo'lgan oyatlar. Ey Muhammad, munofiq kimsalar o'zlarining ahli kitoblardan, ya'ni yahudiylardan bo'lgan kofir birodarlariga qasamki, agar sizlar Madinadan quvib chiqarilsangizlar, albatta bizlar ham sizlar bilan birga chiqib ketamiz. Va sizlarga qarshi urush to'g'risida hech qachon biron kimsaga itoat etmasmiz. Agar sizlarga qarshi jang qilinsa, albatta bizlar sizlarga yordam berurmiz, deyishlarni ko'rmadingizmi? Alloh guvohlik berurki, ular shak shubhasiz yolg'onchidirlar. Haqiqatan yordam ham bergani yo'q Abdulloh ibn Ubay. Birga chiqib ham ketgani yo'q. Mana shu g'azotdan keyin 4-yili Jumadul Ula oyida Zotur Ruqo g'azot sodir bo'ldi. Bu g'azotlar bari Uhud g'azotining natijasi. Chunki musulmonlar mag'lub bo'lganligini ko'rib turib, arab qabilalari Madinaga hujum qilishlikka shijoatlanib qolishgan edi. Ya'ni musulmonlar mag'lub bo'lishdi, ular nochor, ular zaif, ularni bir xayriyatlarni olishi uchun hammasi Madinani qasd qilishgan edi. Najddagi Ghatafon qabilasi Madinaga hujum qilishlikka qo'shin to'plardi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ular Madinaga bosib kelishidan oldin katta qo'shinni tuzib, o'zi boshlab yetib bordi. Yetib borishganida haqiqatan g'atafonliklar musulmonlarning qo'shiniga bir necha barobar adadi katta bo'lgan qo'shinni jangga shay qilib turganligini topishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan borgan qo'shin ularning ro'parasida saf tortibdi. Ikki qo'shin bir-biriga saf tortib turibdi, biri ikkinchisiga hujum qilgani qo'rqdi. Musulmonlar g'atafonning adadini kattaligidan xavotirda turib hujum qilgani qo'rqsa, g'atafonliklar musulmonlarning shijoatidan qo'rqib turishdi. Bir necha kun turishdi, bir-biriga ikki jamoa hujum qila olmadi. Shunda g'atafonliklar qarashdi, musulmonlar namoz vaqti bo'lganda qurollarini qo'yib namozga turishar edi. Aytishdiki, musulmonlarga hujum qilmoqchi bo'lsanglar, faqat ular namozga turganda qulay fursat bo'lar ekan. Namozga turganida hujum qilamiz deb shu niyatda turishganida shu holatda payg'ambar Alloh taolo payg'ambarimizga salatul xavf, xavf holatda o'qiladigan namoz haqida oyatlar tushirdi. Ya'ni musulmonlarda bir toifasi, bir jamoasi namozga tursa, ikkinchi jamoa ularni qurollari bilan qo'riqlab turdi. Va namozni o'qib olganlar qurollarini olishdi, qo'riqlab turganlar namozni o'qishdi. G'atafonliklarda bo'yiga qilgan hiylasi foyda bermadi. Alloh taolo g'atafonliklarning qalbiga qo'rquv soldi. Ular jang qilmasdan ortiga qaytib ketishdi. Musulmonlar bir necha kun turishdi, so'ngra Madinaga qaytib kelishdi. Musulmonlar qaytayotganda g'atafonliklardan bittasi musulmonlardan birortasini bir qonini oqizmagunimcha qaytmayman dedi. Qasam ichdida musulmonlar orqasidan bitta o'zi ketdi. Endi qo'shin qaytyapti, orqada bitta odam kelsa hech kimga bir xavotir solmaydi. Ibroyim e'tibor qilmadi. Musulmonlar kun kechirib, qo'shin to'xtab, tunashlikka to'xtaganida Rasululloh aytdilar, kim bizi bugün uyqumizni qo'rg'ilayapti dedi. Ya'ni kim soqchilik qiladi qo'shinga? Abbod ibn Bishr va Ammor ibn Yosir roziyallohu anhumolar biz deb chiqishdi. Tun tushdi. Bu ikki sahoba bir balandlikka ko'tarilib turdi, shu biroq kelayotgan bo'lsa ko'rib turishlik uchun. Hamma yo'q qorong'ulikka to'lganda Ammor ibn Yosir yotib uxladi, Abbod ibn Bishr qorong'u bo'lib qoldi, hamma yo'q namozga turdi. Namoz o'qib turganida boyagi mushrik kamon otib yetkizish mumkin bo'lganchalik yaqin masofaga keldi-da, Abbod ibn Bishr namoz o'qiganligini ko'rdi. Ha, bu qo'shinning soqchisi dedi. Kamonini oldi, o'qini joyladi, Abbod ibn Bishrga qarab otdi. Namozda turgan sahobani yelkasiga kelib sayildi. Namozini buzishni xohlamadi. Kamonni shuncha urib tashlayotdi, namozini davom etkizdi. Haligi mushrik, vallohi ajib dedi. Adashmadim dedi. Xato qilmadim, sanchildi dedi. Ikkinchi o'qni oldi, yana otdi. Yana yelkasiga kelib sayildi. Ikkinchi o'qni sug'urib tashlabdi, namozda turaverdi. Uchinchi o'qni otdi, uchinchi o'q ham yelkasiga kelib sayildi. Shunda Abbod ibn Bishr roziyallohu anhu, agar hozir men halok bo'lsam, musulmonlar soqchisiz qolishmasin debdi, namozini tugatdi, Ammor ibn Yosirni uyg'otdi. Sheriga qaradi, qon oqib yotibdi va jarohat bir nechta. Nima bo'ldi dedi, kamon bilan meni de urishdi dedi. Ha, birinchi marta zarba yeganingda aytmadingmi dedi, bir surani boshlab qo'ydim dedi. Shuni dedi, uzishni xohlamadim dedi. Bo'yiga mushi qaytib ketdi. 4-yili Robiul avval oyida Nabiy sallallohu alayhi vasallam Davmatul Jandal g'azotiga
sahabalar bilan chiqdi. Chunki bu qabilalar ham Madinaga hujum qilishlikka tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Payg'ambarimiz piyoda otliq 1000 ga yaqin qo'shini bilan Davmatul Jandal yerlariga chiqdi. Bu qabila Madinaning shimolida nihoyatda bir uzoq masofada joylashgan edi. Musulmonlar u joyga yetib borgan paytda u qabilalar qochib ketishdi. O'zlaridan qoldirib ketgan qo'ylarni payg'ambarimiz o'lja qilib olib keldi. 4-yil Sha'bon oyida Nabi sollallohu alayhi vasallam yana 1000 ta otliq piyoda askari bilan Badrul Axiro yoki Badrul Sura g'azotiga chiqdi. Chunki Abu Sufyon Uhud g'azotdan qaytayotib payg'ambarimizga keyingi yil Badrda uchrashamiz deb payg'ambarimizga chaqiruv tashlab ketgan edi. Ya'ni Badrda sizlar yengdinglar, Uhudda biz yengdik, endi keyingi yil Badrda uchrashamiz degan edi. Ana shu va'daga muvofiq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 1000 ga yaqin kishi bilan Badr mintaqasiga keldi. Abu Sufyon u bergan so'zi, u aytgan narsasi esida, o'zi ham yana 3000 qo'shinni to'pladi-da Badrga qarab chiqdi. Lekin yo'lda qo'rqdi. Chunki payg'ambarimiz yuqorida aytilgan Davmatul Jandal, G'atafon qabilalar bilan qilgan muomalasini ko'rib turib, eshitib turib qo'rqdi. Hamda yo'lda ketayotib turib qo'shimlar aytdiki, bu yil issiq bo'lyapti. Taom mevalar oz. Shuning uchun bu yil jang qilishimiz to'g'ri emas. Keyingi yil kelamiz, ortimizga qaytdik dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam esa Badrga kelib kutib turdi. Abu Sufyon Quraysh qabilasi orqasiga qaytib ketibdi deb odamlar yomon gapirmasin deb hiyla ishlatmoqchi bo'ldi. O'zi qaytib ketyapti. Musulmonlarni qo'rqitishlik uchun Na'im ibn Mas'ud, bu kishi mushrik edi bu paytda. Na'im ibn Mas'udni sen bor. Muhammadni qo'rqit. Shoyat qaytib ketsa uyandi. Na'im ibn Mas'ud Badrga keldi, payg'ambarimizdan uchrashdi. Quraysh ustiylariga katta qo'shin bilan, yana 3000 qo'shin bilan kelyapti. Qo'rqinglar deganida payg'ambarimiz biz kutyapmiz dedi. Kelinglar dedi. Lekin mushriklar kelishmadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Badrda turar ekan mushriklarni kutib. Ana shu Badr mintaqasini egalari bo'lgan Banu Zumra urug'idan bo'lgan Vahshiy ibn Amr ismli kishi keldi. Banu Zumraning sayyidi. Kelib aytdiki, beadablik bilan, qo'pollik bilan ey Muhammad dedi. Quraysh bilan uchrashib urushgani yana biz yerimizga keldingmi? Beadablik qildi. Ya'ni sen kim bo'lib qolding? Hada biz yerimizga kelib jang qilaverganing dedi. Vahshiy ibn Amr Hijratning 2-yi yilida, ya'ni bundan 2 yil burun payg'ambarimiz Abvo g'azotiga chiqqanida Quraysh bilan ro'bara kelib jang bo'ladigan bo'lib turgan paytda mana shu Vahshiy ibn Amr kelib o'rtaga tushgan edi. Biz yerimizda jang bo'lmaydi degan edi. Va shunda jang bo'lmadi, payg'ambarimiz birinchi marta mushriklar bilan sulhga kelishgan edi. Mana shu Banu Zumraning sayyidi Vahshiy ibn Amr bilan. Endi mana shu Vahshiy ibn Amr payg'ambarimiz bilan tinchlik sulhini tuzgan odam 2 yildan kelib payg'ambarimizga bo'yiga qo'pol muomalasini qilyapti. Sen kimsan biz yerimizga kelib jang qilaverganing? Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, agar xohlasang, seni sulhingni qaytarib beramiz-da, hozir sen bilan jang qilamiz dedi. Shunda Vahshiy ibn Amr qo'rqdi-da, yo'q, ey Muhammad, men sulhdaman, men sulhdaman. Bu hodisalarning hammasi Islom tarixidagi eng katta g'azotlardan hisoblangan Xandaq g'azotining muqaddimalari edi. Abu Sufyon Qurayshni hurmatini saqlab qolishlikka harakat qildi, imkon bo'lmadi. Odamlar Qurayshni qochib ketdi deb, Qurayshni izzatiga deyotgan gaplarni gapirishdi. Banu Nazir Madinadan haydalishdi, izzat nafslariga tegildi. Ularni sharaflariga putur yetdi. G'atafon qabilasiga payg'ambarimiz borib, yerlarda hujum qildi, qochib ketishdi. Banu Sulaym, Davmatul Jandal, boshqa hamma qabilalar musulmonlarga qarshi bo'lib turgan edi. Ya'ni holat hammasi musulmonlarga qarshi holat. Hammasi Madinaga hujum qilishlikka musulmonlardan aziyat chekib turishgan edi. Shunda Madinadan quvilgan Banu Nazir sayyidlaridan bir to'p sayyidlari harakatga kelishdi. Bu Hayay ibn Ahtab, Sallam ibn Mushkim, Ibn Abi Huqayqlar. Bular nimani boshlashdi? Xanda g'azotini boshlagan mana shu yahudlar bo'ladi. Haybarga borib to'plangan bu yahudlar butun mushrik arablarni musulmonlarga qarshi bitta qo'shinga jamlab turib, Madinaning ishini hal qilishni xohlashdi.
Birinchi bo'lib ular Makka ga, Quraysh oldiga borishdi. Ularning sayyidlarida uchrashdi va Yahudlar o'zlarining niyatini bayon qildi. Qurayshning sayyidlari va Abu Sufyan bunga rozi bo'ldi. Va arablarni mana shunday bitta jamoatga to'plab, musulmonlarga qarshi olib borishlikka Abu Sufyan o'zi boshlik qilishlikka rozi bo'ldi. Shunda Abu Sufyan Banu Nazir Yahudlaridan so'radi. Bu yerga 3 ta kishidan. Mana sizlar ahli kitobsizlar, Yahudlar. Bunaqa bir shariy ilmlarda yaxshi tushunasizlar. Aytinglarchi, bizni dinimiz yaxshiroqmi yoki Muhammadning dinimi dedi. Mushrik bo'lgan Abu Sufyan, ahli kitob bo'lgan Yahudlardan islom yaxshiroqmi Muhammadning dini yoki bizning dinimiz yaxshiroqmi dedi. Shunda Yahudlar, Alloh ularni la'natlasin, sizlarning dininglar Muhammadning dinidan afzalroq deydi. Ya'ni tavhidga chaqiradigan, Allohning yakkanligiga da'vat qiladigan islom dinini butlarga sig'inadigan mushriklarning dinidan past deb bilishdi. Mana shu so'zlaridan bilsak bo'ladiki, yahudlarning musulmonlarga bo'lgan dushmani qanchalik qattiq. Ya'ni shirkni islomdan afzal deb bilishyapti. Alloh taolo aytadi Qur'onda yahudlarning kimligini. Astaydu billah latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladina amanu al-yahud walladina ashraku. Bizga eng dushmanligi qattiq bo'lgan kim? Musulmonlarga nisbatan. Iymon keltirgan zotlarga eng qattiq adovat qilguvchi odamlar yahudiylar va mushrik bo'lgan kimsalar ekanini ko'rasiz. Ularning adovati doimiy. Bu vaqtincha emas ularning dushmanchiligi. Alloh taolo bu yahudlarni Abu Sufyanga bergan javobi haqida nima qanday oyatlar nozil qildi? Alloh aytadi: Astagfirullah billah Alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda minal ladina amanu sabila. Kitobdan nasibador bo'lgan kimsalarning but va sanamlarga sig'inayotganlarini hamda kofir kimsalar haqida o'shalar iymon egalari bo'lgan musulmonlardan ko'ra to'g'riroq yo'ldalar deyotganlarni ko'rmaysizmi? Yani qaytarib aytamiz, musulmonlarga adovati qattiqligidan shirkni islomdan afzal deb bilishdi. Yahudlar G'atafonga bordi, ular ham rozi bo'lishdi. Banu Sulaymga borishdi, ular rozi bo'lishdi. Banu Fuzora, Ahobish shunday qilib hali Arab jazirasi to'planmagan katta qo'shin to'plandi. 10 mingga yetdi bularning adadi. Hali Arab qabilalari hech qachon birlashib bunchalik qo'shinda, bitta qo'shinda jamlanmagan edi. Yahudlar mana shunday bir harakat qilishdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam albatta bu bo'layotgan harakatlardan bexabar emas edi. Jazira bo'lib tarqayotgan xabarlardan xabardor edi. Shuning uchun biror ish qilishlik kerak edi. Sahobalarni to'plab nima qilamiz? Ya'ni adadi katta bo'lgan qo'shin kelyapti, nima qilamiz? Sahobalardan Salmon Farsi roziyallohu anhu aytadi: "Yo Rasululloh, bizda dedi, ya'ni qayerda? Farsda. Bizda Farsda agar dushman bizdan adadi ko'p bo'ladigan bo'lsa, bir xil ishlatadi." Qanday hila bo'ldi? Xandaq qazir dedi. Xandaq nima deb payg'ambarimiz so'radi? Salmon al-Farsi roziyallohu anhu xandaqni sifatlab berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xandaq qazishlikka sahobalarni barchalarini buyurdi. Xandaq qazishlik boshlandi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan 3 mingga yaqin odam xandaqni qazidi. Madinani joylashligi bir ajib. Uch tomondan tabiiy suratda baland tog'lar bilan o'ralgan. Faqatgina Madinaga hujum qilishi mumkin bo'lgan tomon bu shimol tomonidir. Orqa tomonda Banu Qurayza yahudiylari bor edi. Ular bilan musulmonlarning tinchlik sulhi bor. Yahudiylarga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odam yuborganda ular: "Ey Muhammad, biz sen bilan sulhda turibmiz. Orqa tomonda himoya qilishing bizning zimmamizga" dedi. Demak, himoya qilinish kerak bo'lgan faqatgina shimol tomon qolgan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shu shimol tomonni shimol tomonda Salq tog'i bilan Uhud tog'i bor. Mana shu ikkala tog'ni o'rtasidan payg'ambarimiz xandaq qazidi. Xandaqda ichki tomonida Madina tomonida Salq tog'i qoldi, Uhud xandaqning nari tashqari tomonda qoldi. Ahzoblarni, to'dalarni yaqinlashib kelayotganligi xabari eshitila boshladi. Payg'ambarimiz tezroq kavlashlikka sahobalarni undadi. 10 kishiga bitta boshliqdan tayinlab payg'ambarimiz ma'lum bir masofani berdi, ular kavlashligi kerak.
Xandaqda qazisharkan musulmonlarni xotir bilan ishtihod qilishdi. Munofiqlar ham kelishar edi. Chunki islomni izhor qilishganligi uchun, zohirda islomni ko'rsatganligi uchun kelib ular ham tavlashar edi, lekin biroq harom yoqasi o'tirib olardi. Yoki uyga ketib qolib qaytib kelishmay turib olardi. Va musulmonlar nihoyatda bir tang, och ahvolda edi. Chuqurni kavlayotganlarida katta bir toshga urib bora kelishdi. Chiqara olmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni chaqirib kelishganida Rasululloh unga suvni septilarda qo'lidagi asob bilan bir urganida tosh qumday maydalanib ketdi. Mo'jizalar zohir bo'lishni boshladi. Chunki bu shunday bir tang fitna davri ediki, musulmonlarga mana shu mo'jizalarni ko'rsatishlik bilan ularning ruhini ko'tarishlik kerak edi. Salmon Farsiy roziyallohu anhu bor jamoa kavliyatib yana bitta katta toshga yo'liqib qolishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelish, "Ya Rasululloh, hech narsa qila olmayapmiz. Qo'lidagi asboblar bilan urdi, temir bilan urishdi, sinib ketdi." Rasululloh chuqurga tushdilar-da, qo'lidagi asbob bilan qattiq bir zarba berdi. Temirni toshga tekkanligidan bir yorug'lik chiqib ketdi. Payg'ambarimiz "Allohu akbar" dedi. Ikkinchi marta urdi. Ikkinchi marta ham yorug' chiqdi. "Allohu akbar" dedi payg'ambarimiz. Uchinchi marta urganida yana bir yorug'lik chiqdi, tosh maydalanib ketdi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, bu qanday nur edi?" deb so'rashdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Ko'rdinglarmi sizlar?" dedi. "Ha, ko'rdik" dedi. Birinchi marta urganimda menga Alloh taolo Shom yerlari musulmonlarning qo'liga o'tganligi ko'rsatilgan dedi. Ya'ni shu paytdagi Rum saltanatini yer itoatida bo'lgan Shom yerlari musulmonlarning qo'liga o'tganligini ko'rdim dedi. Ikkinchi marta turganimda Fors yerlari Madoin musulmonlarning qo'llarini ko'rdim dedi. Uchinchi marta turganimda Yaman musulmonlarning qo'liga o'tganligini ko'rdim dedi. Dushmanini kattaligidan adadi. Qo'rqib, xandaq qazib, och turgan, har tomondan dushmani qattiq bo'lgan, zaif bo'lib turgan musulmonlarga payg'ambarimiz mana shunday bashoratlarni berdi. Mu'minlar albatta ishonishdi, lekin munofiqlar kulishdi. Vallohi shay ajib deyishdi. Ha, bu bittamiz hojatimizni ravo qilgani, borib kelgani xotirjam bo'lmayapmiz-u, bizga dunyodagi eng katta mamlakatni fath qilishni va'da qiladimi dedi. Ma va'adanallohu va rasuluhu illa g'urura deyishdi. Ha, Alloh bilan Rasuli bizga faqat g'ururni va'da qilishyapti dedi. Lekin musulmonlar iymon keltirish. Haqiqatan bu futuhotlar 9-10 yildan keyin ro'yobga chiqdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha kun ovqat yemaganligidan qorniga tosh baylab yurardi. Qaranglar, musulmonlarni boshiga kelgan mana shu sinovlarda eng og'ri shu edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam och qolganligini ko'rib, Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu uyiga keldida, ayoliga "Yegilib biror narsa bormi?" dedi. Ayol aytdi, "Ozgina arpa uni bor" dedi. "Yana bitta" dedi, "kichkinagina echkimiz bor" dedi. So'yib tayyorlab tur dedi. Rasulullohni men yetalab olib kelaman, 3-4 ta sahobalar bilan kelsa, qorin to'g'izib ketishadi. Bordida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni quloqiga pishirib, "Ya Rasululloh, bizning uyimizda ozgina ovqat bor. Bir 3-4 ta o'zingiz tanlagan sahobalarni olib yuring, ovqatlanasizlar." Quloqiga pishirib. Shunda payg'ambarimiz baland ovozdan, "Ey qavm, Jabir valimaga chaqiryapti bizni" dedi. Jabir roziyallohu anhu nima qilishiga hayron bo'lib qoldi. Yugurib borda, "Ey xotin" dedi, "sho'rimiz qurib qoldi" dedi. "Nima bo'ldi" dedi. "300 ta odam kelyapti" dedi. Ayoli, "Siz aytdingizmi" dedi Rasulullohga. "Ha, aytdim." "3-4 ta odam kerak deb aytdingizmi?" "Ha, aytdim" dedi. Rasululloh nima qilayotganini biladi dedi. Rasulullohga, ya'ni Rasululloh bir narsa dedimi, demak biladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 300 ta odam yetalab keldi. So'ngra aytdilarki, hali qozon o'rnidan jildirilmagan edi ovqat, o'sha odam hali xamirga tegilmagan edi, "Temay turinglar" dedi. "Men qo'limni tegizmagunimcha temay turinglar" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keldilar, xamirni olib, nonni olib, go'shtni olib o'rab uzatardi. Go'shtni olib uzatardi. Go'shtni olib uzatardi. Kelgan hamma odamni qonni to'ydi. Lekin qozonda ovqat, go'sht idishdagi xamir hali ozaymagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mo'jizalar mana shu yerda shunday bir zohir bo'ldi. Ya'ni aytyapmiz, bu mo'jizalar nimaga kerak edi? Nimaga kerak edi? Musulmonlarning ko'nglini ko'tarishlik kerak edi. Amr roziyallohu anhu o'zini eri va inisi xandaq qazayotganda bir idishda xurmo jo'natdi.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam olib kelganda dasturxon yozilardi. Dasturxon yozishdi, to'kinglar ustiga. Sumlar to'kib qo'yishdi. Olinglar dedi. Olishdi. Olinglar dedi. Olishdi. Olinglar, olishdi, olishdi. Shu yerdagi hamma odamning qonni to'ydi, xurmo hali bir dona ham ozaymagan edi. Bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ana shu o'rinda ko'rsatgan mo'jizalardan edi. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi.